Angliyadagi eng chong musulmon fuqarolar jamiyati subsi bo'lgan Angliya musulmonlar kengashi televiziya taratuvchilari tanarkatchilar va cho'lponlarni 2022 yillik Beijing qishloq olimpik tanarkat musobaqasini irqiy qirg'inchilik musobaqasi deb e'tirof qilishga chaqirdi. Angliya musulmonlar kengashining bayonotida tanarkatchilarning Sharqi Turkistonda Uyg'urlarga qaratilgan ziyonkashlik va irqiy qirg'inchilik yuz berayotgan bir paytda Beijingda o'tkazilgan olimpik tanarkat musobaqasiga qatnashadiganligi o'tirib qo'yilgan. Amerika prezidenti Joe Biden o'zining ijtimoiy aloqa to'rida Amerika askarlarining Idlibdagi harakati haqida bayonot e'lon qildi. Biden Suriyadagi harakatda Daesh rahbari Abu Ibrohim Hoshimi al-Qurayshning o'ldirilganligini e'lon qildi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin Beijing qishloq olimpik tanarkat musobaqasi g'arbisida Xitoy axborot guruhining yozma ziyoratini qabul qilganda mundaq dedi. Bizning munosabatimiz muqim, siyosatning ta'siriga uchirmaydi, uchinchi tarafga qarshi emas. Putin Birleşken Devletler Teşkilatı, Kesek Altın Devletleri, Şanghay Hamkorlik Teşkilatı, 20 devlet guruhi ve Şarkı Asiya başlıqlar yığını qatarlıq köp taraflik teşkilat ve mexanizm aslida Xitoy quyuq moslashishni saqlaydiganligini, bunun murakkab dunyo sharoitiga qarshi mustahkamlash rolini o'ynaydiganligini bayon qildi. Türkiye reisi Recep Tayyip Erdoğan Ukrayna prezidenti Vladimir Zelenskiyning taklifiga binoan Türkiye bilan Ukrayna o'rtasidagi yuqori darajalik strategik kengashning 10-chi qatimliq yig'iniga qatnashish uchun Ukraynaga keldi. Taxminan 3 soat 10 minut davomlashgan ikki taraflik uchrashishdan keyin Erdoğan bilan Zelenskiy birlashma axborot e'lon qilish yig'ini ochdi. Erdoğan so'zida Ukrayna bilan Rossiya o'rtasidagi kriz ustida to'xtalib, Turkiyaning krizini tugatish uchun o'z mas'uliyatini ado qilishga tayyor ekanligini ta'kidladi. Erdoğan ve Zelenskiyning huzurida 8 kelishim imzolandı. Hindiston Beijing qishloq olimpik musobaqasini boykot qilganligini e'lon qildi. Ma'lum bo'lishicha, 2020 yil 6-oyda Galvan vodisida Xitoy Hindiston chegara qo'g'dash askarlari orasida yuz bergan qonliq to'qinishga qatnashgan Xitoy askarlari bu qatimliq Beijing qishloq olimpik musobaqasining mash'alchisi bo'lgan. Xitoyning bu harakati Hindistonning qattiq noroziligini qo'zg'agan. 3-fevral kuni Hindiston Xitoy olimpikini diplomatik boykot qiladiganligini jakarlagan. Rossiya Tashqi ishlar ministrligi Germaniya ovozining Rossiyadagi tarqatishining cheklanganligini e'lon qildi. Rossiya Tashqi ishlar ministrligining yozma bayonotida Germaniyaning bugungi Rossiyaning german tilidagi kanalining tarqatilishini cheklaganligi eskartildi. Bayonotda Germaniya ovozining Rossiyada chet el vakolatchisi deb e'lon qilinishi uchun zarur tartiblarning boshlanganligi bildirildi. İlgilenişçe, Şimali Atlantik Ahdi Teşkilatı'na qarashliq Angliya ve Norvegiya urush aeroplanları Şimali dengizda Rossiyaning bombardimanchi aeroplani ve köstiş aeroplanlarini to'sib olgan.